Assalomu alaykum, qizlar, yaxshimisizlar? Charchamang. Xo'p, qizlar, men ofisga kelib oldim va скидка li ozish набор imiz. Biodron va hozir bu yerda bitta detoksimiz ham bor. И drain, kokteyl, shakeri va почка larda klientimizda ozgina muammolari bor va vodilli choy bilan birgalikda 930 minglik скидка li набор bilan ozish programmalarini qiladilar. Drainni bilasiz, отёк ni yaxshigina ketkazib beradi 10 kunlik, kokteyl 15 kunlik ovqat o'rnida ichadilar. Biodron infeksiya virusini haydab berish hisobiga immunitetni tiklab, immunitet tushmasdan, stressga tushmasdan ozishingizga yordam beradi. И sheyker подарка ga 930 minglik скидка li набор bilan 10 kunda 3 kilodan 5 kilogacha ozishga yaxshigina yordam beradi, qizlar. Bu ham organizmga bog'liq. Sizda отёк ko'p bo'lsa, объем dan zo'r ketkazib beradi, kilogrammdan kamroq ketadi yoki teskarisi. Shunaqa. Yana kimga konsultatsiya kerak bo'lsa, bemalol yozsanglar bo'ladi.